Assalomu alaykum, hurmatli til tomoshabinlar. Bugun Zahiriddin Muhammad Bobur qalamiga mansub bo'lgan she'rlar to'plami, ya'ni Bobur Mirzo devoni bilan tanishamiz. Ushbu qo'l ostimda turgan qo'lyozma Alisher Navoiy nomidagi Davlat adabiyot muzeyi qo'lyozmalar fondida 317 raqam ostida saqlanadi. Avvalambor Bobur asarlarini qo'lyozmalari dunyoning juda ko'plab mo'tabar kitob fondlaridan o'rin olgan bo'lib, O'zbekistondagi bir qancha kitob xazinalarida ham ularning ayrim yaxshi namunalari mavjud. Lekin Bobur she'rlar to'plami, ya'ni Bobur Mirzo devonining dunyo kitob fondlarida hozirgi kungacha biz aniqlagan nusxalar 10 ta qo'lyozma ma'lum bo'lib, O'zbekistonda mana shu bitta oxirgi qo'lyozma bizning adabiyot muzeyimiz fondida saqlanadi. Bobur asarlari juda ko'plab muxlislarga ega bo'lganligi sababli va shu bilan birga Boburning nomi o'ta mashhur shaxs bo'lganligi tufayli turli xil shakllarda, turli xil holatda, katta kichik formatlarda Boburning asarlari ko'plab kolleksiyalardan o'rin olgan. Avvalambor mazkur qo'lyozma ajib bir tarixga va qiziqarli bunyod bo'lish holatiga ega. Birinchi galda ushbu qo'lyozmani yuzaga kelishi ikkita hozirgi kunda marhum bo'lgan shaxs nomi bilan bog'liq. Ikkalalari ham mo'tabar insonlar. Biri ushbu qo'lyozmani ko'chirilishiga sababchi bo'lgan va uni kitobat qilishga targ'ib tashviq qilgan marhum ustoz professor Saidbek Rustamovich Hasanov. Ikkinchilari ushbu qo'lyozma kitobning kotibi, xattoti To'xtamurod Zufarov. Bu ikki insonning tandemi tufayli mazkur nodir asar hozirgi kunda alohida bir mavqega ega bo'lib turibdi. Mazkur qo'lyozmani muqovasi aynan shu o'rta asrlar shohona qo'lyozmalariga xos bo'lgan muqovaning bir turidir. Ya'ni ko'ringandek mana 3ta unvondan iborat. Hattoki unvonlarning o'rta qismida muqovasozning ismi ham naqsh ichiga olingan, ya'ni Mir Said nomi bu yerda alohida zikr etilgan va buni tuzilishiga ko'ra chekkalari nihoyatda sifatli teridan, o'rtalari mana ikkita labaki ham to'q qizil rangda 3ta unvon bilan bezalgan. Qo'lyozmani ichki labakisiga e'tibor beradigan bo'lsak, o'rta asrlar kitobat san'atida o'ta mashhur bo'lgan abribahor uslubidagi qog'oz yopishtirilgan. Sahifani oxirgi o'rinda ham, ya'ni abribahor uslubi. Ya'ni bu kitob birinchi o'rinda kitobni o'ta go'zal qilsa, ikkinchi o'rinda ma'lum darajada kotibning va bu kitobni musannifining estetik zavqini o'ta yuqori ekanligini ham ko'rsatadi. Endi bu qo'lyozmani qog'ozlari turlicha. Dastlabki sahifalar fabrika qog'ozlariga bu yerga qo'llingan bo'lsa, asosiy matn haftrang qog'ozdan boshlangan. Mana ko'ringandek, mana bismillahir rohmanir rohim so'zi bilan boshlanadi va Boburning mashhur g'azallaridan biri: "Yog'lig'ing kim jon birlar, men xastadurman zoranga" deya boshlanuvchi g'azali bu yerda o'rin olgan. Ya'ni ma'lum darajada devon tuzish an'anasiga muvofiq tarzdagi alif harfi bilan boshlanuvchi she'r bilan bu yerda birinchi g'azal qo'yilgan. Shu tariqa dastlab g'azal, ruboiy, tuyuq, muammo janriga oid Bobur qalamiga mansub 200 dan ortiq she'rlar bu yerga jamlangan. Avvalambor bu qo'lyozmani tuzilishi, kitobat qilinishi, sahifa o'rin olishiga diqqat qiladigan bo'lsak, garchi asar
ya'ni mazkur qo'lyozma muqovasi ham, qog'ozlari ham qadimiy 19-asrga oid bo'lsa ham, lekin yozilishi 20-asr kitobat mahsulidir. Ya'ni professor Saidbek Hasanov domlaning tavsiyasiga ko'ra mazkur ishga To'xtamurod Zufarov 1995-yilda qo'l uradi va bir necha oy davomida ushbu ishni oxiriga yetkazadi. Lekin bu ish jarayonida to'la ma'noda o'rtasidagi xos bo'lgan xattotlik uslubini qo'llab ketadi. Ya'ni dastlabki sahifaga biz e'tibor qilamiz. Tashqi jadval va ichki jadval. Jadvallar qizil, lojuvard, zarhal va pushti ranglar bilan bezalgan, nihoyatda zebo va shu bilan birga mana bu ichki matnda ham abrga, ya'ni sharh kitobat terminini bir mazkur bir o'rni bor. Ya'ni har bitta satr o'ziga xos ravishda bulutsimon tizimga solinadi. Ya'ni bu yerda ham bir kotibning o'ta estetik zavqini yuqori ekanligi ko'rsatiladi. Va bir necha sahifa osha matn, har bitta matndagi baytlar abrlarga olib berilgan. Shu tariqa kotib davom etadi va keyingi o'rinlardagi qog'ozning rangi endi albatta o'zgarib borgan. Mana bu yerda biz qo'qon qog'ozini ham ko'ramiz. Novvat rang ipak qo'qon qog'ozi. Undan so'ra mana bu yerda hattoki mana yashil tusdagi, moviy tusdagi qog'oz namunalarini ko'ramiz. Bular endi o'rta asrlarga xos bo'lgan xaftrang uslubida kitob tartib berish namunasiga oiddir. Endi bu o'rinda biz To'xtamurod Zufarovning xattotlik malakasini, nastali xatini nihoyatda zebo uslub bilan qo'llashini, har bitta jadvalga mos ravishda g'azalni joylashtirilishini va imkoni qadar har bir sahifaga e'tibor bersak, alohidadan bir asarni joylashtirishga muvaffaq bo'la olgan. Bu esa kotib tomonidan amalga oshirayotgan ishga o'ta sidqidillik bilan yondashganligini yorqin isboti bo'ladi. Va har bitta janrni alohida rukun bilan boshlaydiki, mana masnaviylarni boshlanish o'rni. Yoki bo'lmasam, mana bu o'rinda biz fardlarni va muammolarni boshlanish o'rni, hattoki mana tuyuqlarni boshlanish o'rni alohida bismillah bilan berilyapti. Bulardan endi kotib maxsus e'tibor bilan va har bitta ko'chayotgan asarini imkoni qadar noyob manbalarga tayangan holda berganligiga guvoh bo'lamiz. Albatta, mazkur kitobni yuzaga kelishida nihoyatda katta boburshunos olim Saidbek Hasanov domlaning tavsiyasi va domla tomonidan Hindistondan keltirilgan Haydarobodda saqlanayotgan nusxalar, Rampurda saqlanayotgan nusxalar va shu bilan birga Parij milliy kutubxonasida saqlanayotgan nusxa ushbu qo'lyozmani bunyod bo'lishga asosiy manba vazifasini o'tagan. Chunki matnlarni o'zaro qiyoslaganimizda, qo'lyozma sahifalarini qiyoslaganimizda ham aynan yuqorida ta'kidlaganimizdagi qo'lyozma manbalardan, ya'ni Bobur devonini yuqorida aytganimizdek devon nusxalaridan bu o'rinda kitobat qilishga muvaffaq bo'lingan. Kitobning oxirgi o'rinlarida kotib tomonidan mana Zahiriddin Muhammad Boburning qo'lyozma devoni xususida deya bir 3 sahifadan iborat o'zini fikr mulohazalarini bayon etgan va oxirgisi 102-chi sahifada esa, ya'ni kitobning oxirgi tugallanish sahifasida nechinchi yilda aynan qaysi davrda nima sababdan tugallaganligi va o'zining imzosini qo'yadiki, bu o'rinda To'xtamurod Zufarov tomonidan shunday e'tirof etilgan. 2000-yilda Toshkent shahrida Zahiriddin Muhammad Bobur devonining nastaliq xatida ko'chirilgan va ko'hna qo'lyozmaga solingan yangi qo'lyozma nusxasi dunyoga keldi deb qo'lim qo'ydim. To'xtamurod usta Usmon o'g'li Zufari Shoshi. Ya'ni bu o'rinda To'xtamurod Zufarovning nisbalarigacha e'tibor bo'lgan holda, ya'ni mumtoz an asosida o'zining nisbalariga qo'yib, qayerdan ekanligini,
va Toshkentlik ekanligi maxsus urug'i bergan holda nihoyatda chiroyli xat bilan bu yerga imzo qo'yganligini guvohi bo'lamiz. Endi demak, bu kichik parchadan, ya'ni kotibning izohidan ma'lum bo'ladiki, To'xtamroz Zufarov mazkur qo'lyozmani ustida 4 yil mobaynida ishlagan. Va 4 yil mobaynida ketma-ket sirama-sira bir nechta qo'lyozmalar asosida mazkur devonni yuzaga keltirishga muvaffaq bo'lgan. Ushbu qo'lyozma yuqorida aytganimizdek, Boburshunoslikda, xususan Boburning lirik merosini o'rganishda alohida mavqeyi, ahamiyatga egadir. Va shu o'rinda bir jihatni alohida aytib o'tishni istardimki, Zahiriddin Muhammad Bobur o'zi tomonidan maxsus devon tartib bergan emas. Chunki bir o'rinda devonimga ne rabtu, ne tartib edir dedi. Ya'ni mening devonim alohida bir tizimga solinmagan va tartib berilmagan deb aytadi. Chunki Temuriylar davriga xos bo'lgan kitobat tuzish an'anasiga ko'ra o'z Navoiy davrida, keyinchalik Bobur davrida ham devon berishda, devon tuzishda bir qancha kategoriyalarga alohida e'tibor qilingan. Shulardan biri devon alohida nizom asosida tashkil bo'ladi. Ya'ni u devonda birinchi o'rinda alifbo tartibida ketma-ketlikda joylashtirilgan.